qurollangan askarlarga qarshi. Pensionerni qo'lga tosh olishga nima majbur qilish mumkin? Uni bunga nima majbur qilmoqda? Vahshiy qotillarning qarshisida nima uni bunchalik jasoratli qilmoqda? Yaqinlardan ayrilishmi? Umidmi? Yoki bu imonmi? Bu kimdirning bobosi? U ertalab uyg'ondi, yuzini yuvdi, nonushta qildi va shu yerga kelishga qaror qildi. Agar bizning davrimizda qandaydir adolat bor bo'lgan deydi. Yoki jasorat qadrlangan deydi. Mana bu qaryaning yuzi barcha yangiliklar gazetalarining saralavhasida bo'lar edi. U haqida hamma joyda gapirishar edi. Lekin u falastinlik va bizga bosmachilarga qarshi turgan hamma qahramonlarni eslatyapti. U bizga o'rnak olishimiz uchun dars o'tayapti. Qanday holatda bo'lishingiz muhim emas. Siz har doim nimadir qila olishingiz mumkin. Zero Alloh bizdan natijalar haqida so'ramaydi. U bizdan nima qilganimiz haqida so'raydi. Sen o'quvchimisan yoki o'qituvchi, shifokor yoki haydovchi, sportchi, qutqaruvchi yoki dasturchimi? Kim bo'lishingdan qat'iy nazar, islomga va musulmonlarga xizmat qilish uchun nimada kuchli bo'lsang, shuni ishga sol. Nimada qobiliyatli bo'lsang, shuni ishga sol. O'zini Alloh yo'lida ishlatadiganlar haqiqiy iymon lazzatini tuyishibdi.